O, Matiz, ko'zingga qarab chiqmaysanmi? O'ng qo'l qoidasi, mani yo'lim-ku. Aqllilik qilma. Ol aravangni chetroq. Haligi o'tirib olib, Matiz aravati bilmasangiz bilib qo'ying. Mana shu yo'l sizdan ham mandan ham oldin bo'lgan. Sizdan ham mandan ham qoladi. Din O'zingga usha, kibringga sani. Deb. Aka, shu nonimga salafam bering. Birinchi mani hisoblarimni hisoblab berib yuboring. Aka, kassaga sizdan birinchi man keldim. San 3000 so'mlik narsa olsan, men 300 ming so'mlik narsa olman. Так что kutib turasan, hisoblab ol. Man bu nonni puli. Akit kerak emas. Bir ikkisi pul topib kibrlanmagin. Sandan ham mandan ham qoladigan dunyo bu. Asli ham chala. Ayoligacha hamma yoq chala boru. Yana pul pul deysan o'zingcha. Maqsadingiz nima o'zi? Pul yo'q, короче. Hammasini Xudo ko'rib turibdi. Undan ham bundan ham qoladigan dunyo-ku. Azizlar, boyi ham, kambag'alli ham hammamizni.